Oddiy misol. Shunday o'tib ketasiz, ko'chada 100 dollar turibdi, yotibdi ertamanda. Qanday bo'ladi holingiz? Nima qilasiz birinchi ishingiz, bilasizmi? U yoqqa qaraysiz. Подстава emasmi, u yoqqa qaraysiz. Xo'p, olmay o'tib ketdingiz, faraz qiling. Qiylanasizmi, yo'qmi? Nazaringizda 100 dollarga qancha ishingiz bitardi? Свет ni to'lab olardingiz. Tovuqqa yem olardingiz, qo'y yem olardingiz. Xo'p, o'tib ketdingiz. Qiynalanyapsizmi? Demak, tushuncha hali johillik. Sizni shart o'tib ketganligi sizni o'zi irodangizni quvvati ekanligini dalili emas. Olmasdan o'tib ketganligingizni o'zi irodangizni quvvati ekanligini belgisi emas, iymoningizni quvvati ekanligini belgisi emas. O'tib ketsak ham quvvatsizmi? O'tib ketsangiz ham quvvatsiz. Agar o'tib ketib siqilayotgan bo'lsangiz, sizni e'tiqodingizda nima edi? Bu birovni puli bu. Hozir yo'qotib qo'yib qanaqa dili og'riyapti. O'tib ketib olgandan ko'ra xursandroq bo'lib keta olasizmi? Alhamdulillah, olmasdan o'tib ketdimi va hech qanaqa qalbimda